O'zbekiston energetika sohasida tarixiy bosqichga qadam qo'ydi. Jizzax viloyatining Forish tumanida joylashgan atom elektr stansiyasi qurilish maydonida ilk beton ishlariga rasman start berildi. Poytaxtimizda bu borada strategik ahamiyatga ega bo'lgan muhim hujjatlar ham imzolandi. Bu loyiha O'zbekistonning energetik xavfsizligini mustahkamlash, barqaror elektr ta'minotini ta'minlash hamda yuqori texnologiyali sanoatni rivojlantirish yo'lida muhim qadam sifatida baholanmoqda. Bugungi kunda dunyo miqyosida energiya resurslariga bo'lgan talab keskin ortib bormoqda. Iqtisodiyot tarmoqlarining jadal rivoji, sanoatlashuv jarayonlarining chuqurlashuvi va aholi farovonligining o'sishi elektr energiyasiga bo'lgan ehtiyojni yangi bosqichga olib chiqyapti. Shu sharoitda barqaror, ishonchli va uzoq muddatli energiya manbalarini shakllantirish har bir davlat uchun ustuvor vazifaga aylanmoqda. O'zbekistonda atom elektr stansiyasi qurilishi ana shu strategik ehtiyojga zamonaviy va uzoqni ko'zlagan javob sifatida maydonga chiqyapti. Bu nafaqat yirik bir ishlab chiqarish hajmini oshiradi, balki mamlakat taraqqiyoti uchun mutlaqo yangi imkoniyatlar eshigini ochadi. Tabiiy gaz va boshqa an'anaviy resurslarga bo'lgan qaramlikni sezilarli darajada qisqartiradi. Atmosferaga chiqariladigan zararli chiqindilar kamayib, ekologik barqarorlik ta'minlanadi. Ilg'or texnologiyalar transferi orqali milliy kadrlar salohiyati mutlaqo bir yangi bosqichga ko'tariladi. Yuqori texnologiyali sanoat tarmoqlari rivoji uchun mustahkam poydevor yaratiladi. Atom elektr stansiyasi qurilish maydonidagi ilk beton quyish ishlariga rasman start berilishi bu nafaqat yangi loyiha boshlanishi, balki mamlakat energetikasida yangi davr ochilganining ramziy ifodasidir. Poytaxtimizda o'tkazilgan uchrashuvlar doirasida esa ushbu yirik tashabbusning huquqiy va strategik poydevorini mustahkamlovchi muhim hujjatlar imzolandi. Bu voqea O'zbekistonning energetik mustaqillikka intilishi, zamonaviy texnologiyalarga tayanayotgan taraqqiyot yo'lining yana bir yorqin dalili sifatida namoyon bo'lmoqda. Mazkur hujjatlar nafaqat energetika sohasidagi hamkorlikni, balki O'zbekistonning strategik iqtisodiy va geosiyosiy pozitsiyasini mustahkamlashga qaratilgan muhim kelishuvlar hisoblanadi. Yangi bosqichga chiqyapmiz. Bugun birinchi navbatda plashadkamizda reaktor joylashtirish uchun rasman ruxsatnomani oldik. Joriy kontraktimizga qo'shimchasiga qo'l qo'ydik. Bu qo'shimchasiga asosan endi maydonchamizda yangi loyihamiz paydo bo'lyapti. Ikki kichik reaktorlar bilan ikkita katta reaktor barpo etiladi. Va uchinchi muhim hujjat deb hisoblayman, bu shaxsan hurmatli prezidentimiz topshirig'iga asosan biz yo'l xaritaga qo'l qo'yganmiz. O'sha yo'l xaritaga asosan biz boshqa yo'nalishlarni ham rivojlantirish, atom shaharchasini rivojlantirishi, yadroviy meditsina rivojlantirishi hamda yangi loyiha boshqa yo'nalishlarda ham amalga oshirilishi, misol uchun qishloq xo'jaligi, farmatsevtika va boshqa yo'nalishlarda biz juda ham ko'p rejalarimiz. Hurmatli prezidentimiz shaxsan o'zlari har bitta bosqichda amalga oshirilishi ularning nazoratida birinchi navbatda xavfsizlik bo'lishi, keyin zamonaviy texnologiya joriy etilishi hamda MAGATE standartlariga va shartlariga rioya qilishini har doim bizga topshirib beradilar. Bu kabi kelishuvlar yirik infratuzilmaviy loyihalarda investitsion ishonchni oshirish va xalqaro hamkorlikni mustahkamlashda muhim ahamiyat kasb etadi. Мы переходим к новой модели. Avvalo, biz mutlaqo yangi modelga o'tmoqdamiz. Bu nafaqat O'zbekistonda loyihani amalga oshirish nuqtai nazaridan, balki umuman jahon atom energetikasi rivojida yangi yondashuvdir. Ya'ni bir vaqtning o'zida bir maydonda turli quvvatdagi obyektlar qurilishi rejalashtirilmoqda. Gigavat toifasidagi VVR-1000 hamda kichik quvvatli Ritam 200 reaktorlari har biri 55 megavat. Bunday turli quvvatli stansiyalarni bir maydonda bir vaqtning o'zida qurilish amaliyoti hali kuzatilmagan. Bu esa texnologik va iqtisodiy jihatdan katta ahamiyatga ega bo'lib, atom energetikasida yangi bosqichni boshlab beradi. Shu masalaga bag'ishlangan qo'shimcha protokol imzolandi. Ikkinchi muhim hujjat Rosatom va O'zatom o'rtasida atom energetikasi sohasida hamkorlikni rivojlantirish bo'yicha yo'l xaritasidir. Ushbu hujjat O'zbekiston Respublikasi Prezidenti Shavkat Mirziyoyevning bevosita topshirig'i asosida ishlab chiqildi. Unda nafaqat energetika sohasi, balki kadrlar tayyorlash, ilmiy tadqiqotlar, tibbiyot va boshqa yo'nalishlar ham qamrab olingan. Amaliy jihatga kelsak, bugun atom obyektini joylashtirish bo'yicha litsenziya berildi. Bu nafaqat O'zbekiston, balki jahon atom energetikasi tarixida ham muhim voqea hisoblanadi. Kichik quvvatli atom stansiyasi bo'yicha eksport shartnomasi amal qilmoqda va regulyator tomonidan texnologiyalar xavfsiz deb topildi. Qurilish ishlari o'tgan yilning oktyabr oyida boshlangan bo'lib, bugungi kunda katta hajmdagi yer ishlari amalga oshirildi. Hozir
esa beton ishlari boshlanmoqda va yoz oylariga kelib asosiy qurilish bosqichiga o'tish rejalashtirilgan. Ikkita kichik va ikkita yirik blok parallel ravishda barpo etiladi. Umuman olganda mazkur kelishuvlar O'zbekistonning energetik xavfsizligini ta'minlash, yuqori texnologiyali iqtisodiyotga o'tish va xalqaro maydondagi iqtisodiy siyosiy mavqeini mustahkamlashga xizmat qiluvchi muhim strategik qadam sifatida baholanmoqda. Bu oddiy qurilish jarayoni emas, balki kelajak energetikasining mustahkam poydevorini qo'yish demakdir. Mutaxassislar ta'kidlashicha, ushbu bosqichda qariyb 900 kubometr beton quyiladi. Natijada reaktor binosi uchun mukammal, tekis va yuqori darajada ishonchli asos shakllantiriladi. Shu bilan birga gidroizolyatsiyalashgan va yerga ulash tizimlarining barpo etilishi inshootning xavfsizligi va uzoq muddatli barqaror ishlashini ta'minlaydi. Bu esa keyingi barcha bosqichlarda qurilish va montaj ishlarining sifatli va xavfsiz amalga oshirilishi uchun hal qiluvchi omildir. Loyihaning eng e'tiborga molik jihatlaridan biri uning kombinirlangan innovatsion formatdagi amalga oshirilayotgandir. Ya'ni ikki yirik quvvatli VVR ming reaktorlari va har biri 55 megavat quvvatga ega bo'lgan ikki kichik Retim 200 reaktorlar barpo etiladi. Bunday mutanosib yondashuv elektr energiyasi ishlab chiqarishda mutlaqo yangi samaradorlik modelini shakllantiradi. Yirik reaktorlar mamlakat energetika tizimining asosiy barqaror yuklamasini ta'minlasa, kichik quvvatli reaktorlar talabning keskin oshadigan paytlarda tizimda moslashuvchan boshqarish imkonini beradi. Bu esa energetika tizimining ishonchliligi va samaradorligini bir necha barobarga oshiradi. To'liq quvvatga chiqqandan so'ng mazkur atom elektr stansiyasi yiliga 17 milliard kilovat soatdan ortiq elektr energiyasi ishlab chiqaradi. Bu ko'rsatkich mamlakat umumiy ehtiyojining qariyb 14-15% qoplash imkonini beradi. Eng muhimi, bu nafaqat raqam, balki O'zbekistonning energetik mustaqilligi, sanoat taraqqiyoti va kelajak avlodlar uchun barqaror rivojlanish kafolati demakdir.